Assalomu alaykum azizlar. Tushda it ko'rish. Agar tushingizga it kirgan bo'lsa, qo'rqmanglar. Ko'pincha men internetlardan o'qidim, boshqa tush tabirlariga ham qaradim. Ko'pchilik dushman degan yoki bir zarar, ziyon deyishgan. Unaqa emas. Tushda it ko'rish bu do'stni anglatadi. Agar tushingizda it ko'rgan bo'lsangiz, yoningizdagi, atrofingizdagi yaqinlaringiz bilan, do'stlaringizdan, yaqinlaringizdan foydalar, yordamlar ko'rishingizni anglatadi. Agar it oyog'iz bilan o'ynayotganini ko'rsangiz, biron bir inson bilan arazlashib qolgan bo'lsangiz, xafagarchilik o'tgan bo'lsa oringizda, shu inson bilan qaytadan yarashishingizni anglatadi. Agar itni silayotganingizni ko'rsangiz, ba'zi do'stlaringizdan so'z olgan bo'lsangiz, shaxsiy hayotingiz bilan yoki ish hayotingizda, ya'ni ishingizda yaqin o'sha do'stlaringizdan, o'rtoqlaringizdan biron bir so'z olgan bo'lsangiz, shu insonlarni sizga so'zida turishini, va'dasida turishini va sizga, sizni yoningizda har doim sizni qo'llab-quvvatlashlarini anglatadi. Agar tushingizda itni quchoqlayotganingizni ko'rsangiz, yaqin bir do'stingizni to'yiga borishingizni anglatadi. Agar itni yelkangizga olganingizni ko'rsangiz, bu yerda albatta omadli bo'lishingizni va do'stlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan yaxshi hayot yashab, ya'ni hayotingizni mazmunli, yaxshi bo'lishini, chiroyli o'tishini anglatadi. Agar qora it ko'rsangiz tushingizda, bu tez kunda sizni qo'lingizga keladigan imkon va fursatni ko'rsatadi, lekin shu imkonni to'g'ri foydalanishingiz kerakligini bildiradi. Agar tushingizda oq it ko'rgan bo'lsangiz, bir do'stingizni uyingizga yoki ishxonangizga, yaqin bir do'stingizni uyingizga yoki ishxonangizga mehmonga kelishini anglatadi. It bilan aloqali shu it do'st degani, o'shaning uchun boshqa anaqalarda, internetlarda it haqida agar o'qigan bo'lsanglar, dushman deyishadi yoki nazar, shunaqa narsalar yozilgan, ko'pincha nima deydi, minus narsalar yozilgan. O'shaning uchun men ularga anaqa qilmayman, bu tajribamdan o'tgan. It haqiqatdan do'st, sizga keladigan yordamlarni, shularni ko'rsatadi. Hammanglarga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Xayrli tushlar ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar.